Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. G'aflatda qolmang. Zulhijja oyining dastlabki 10 kunligi va uning fazilatlari. Zulhijja so'zi qanday ma'noni anglatadi? Haj egasi degan ma'noni bildiradi. Zulhijja oyi qanday oy? Bu oy Alloh taolo urush, qon to'kishni harom qilgan Zulhijja, Zulqa'da, Muharram, Rajab 4 oyning biri. Hijriy qamariy taqvimning oxirgi oyidir. Zulhijja oyi qanday fazilatlarga ega? Haj ibodati ado qilinadigan, qurbonlik qilinadigan, Arafa va Qurbon hayiti nishonlanadigan oy. Bu oyda, ayniqsa uning dastlabki 10 kunida qilingan ibodatlar Alloh taolo uchun eng sevimli amallardan sanaladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh dargohida Zulhijjaning 10 kunidan afzalroq kun yo'qdir deganlar. Imom Ibn Hibbon rivoyati. Bu oyda tutilgan roza ulug' ajrlarga musharraf etadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Arafa kunining rozasi o'zidan avvalgi 1 yil va o'zidan keyingi 1 yilning gunohlariga kafforat bo'lishini Allohdan umid qilaman deganlar. Imom Muslim rivoyati. Zulhijja oyini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qanday o'tkazardilar? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Zulhijja oyining dastlabki 9 kunida, Ashuro kunida va har oydan 3 kunda oyning avvalgi dushanbasi bilan 2 payshanbasida roza tutardilar. Imom Ahmad rivoyati. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloni yanada ko'proq zikr qilardilar va bu kunlarda tahlil, la ilaha illalloh, Muhammadur rasululloh, takbir, Allohu akbar va tahmid, alhamdulillah aytishni ko'paytiringlar derdilar. Imom Ahmad, Imom Bayhaqi rivoyati. Nafl rozalar uchun eng fazilatli kunlar. Niyat. Zulhijja oyining 9 kunlik rozasini tutishga qalbdan o'tkazib niyat qilinadi. Buni lafzlar bilan aytish shart emas. Zero, Alloh taolo qalbimizdan neki o'tsa, barchasini ko'rib, bilib turadigan zotdir. Kimdir bu kunlarning barchasida nafl roza tutishga qodir bo'lmasa, hech qisi yo'q. Ular savob umidida ba'zi kunlarda ham tutsalar bo'laveradi. Zulhijjaning 10 kunligi deyilgan bilan iroda qilingani esa, ya'ni rozaga bog'liqlik borasida 9 kundir. Zero, Zulhijjaning 10-chi kuni hayit bayrami hisoblanib, musulmonlarning ijmosi bilan bu kuni roza tutilmaydi. 2020 yil 22 iyul chorshanba kuni Zulhijja oyining 1-chi kunidir. Zulhijja oyining avvalgi 10 kunining fazilati. Ulug' shayxlarning biridan qay biri afzal, Ramazonning oxirgi 10 kunimi yoki Zulhijjaning avvalgi 10 kunimi deb so'ralganida, Zulhijjaning 10 kuni Ramazonning 10 kunidan afzal. Ramazonning oxirgi 10 kechasi esa Zulhijjaning 10 kechasidan afzal deb javob beribdilar.